Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarligini tan olgan va ammo islomga kirmagan yahudiylar. Xuddi sizdek va ko'rinishingizdekni topganmiz. Tabaroniy Mu'jam-i Kabirda Falton ibn Osimning bunday deganini rivoyat qiladi. Biz Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan masjidda o'tirgan edik. U zot masjidda yurgan bir kishiga diqqat bilan qaradilar va "Ey falonchi" deb chaqirdilar. U "Labbay, ey Allohning rasuli" dedi. Falton uning "Ey Allohning rasuli" deganiga hech shubha yo'qligini ta'kidlar ekan, so'zida davom etdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Allohning rasuli ekanimga guvohlik berasanmi?" deb so'radilar. "Yo'q" deb javob qildi. "Tavrot o'qiysanmi?" deb so'radilar. "Ha, Injil ham o'qiyman" deb javob qildi. "Qur'onchi?" deb so'radilar. Kishi "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, istasam albatta uni ham o'qiyman" dedi. Rasululloh "Shu Tavrotni nozil qilgan zotga qasam ichib so'radilar. Meni Tavrot va Injilda xabar berilganimni topdingmi? Sizdek va sizning ko'rinishingizdek, siz tug'ilgan yerdan chiqadigan kishini topganman. Biz yahudiylar orasidan chiqishini umid qilardik. Ammo siz chiqqandan so'ng uning siz bo'lganingizdan hayron bo'lib qoldik. Keyin qayta tekshirdik va qarasak, u siz emas ekansiz." Rasululloh "Nega?" deb so'radilar. U esa "O'sha payg'ambar bilan 70 ming nafar ummati jannatga so'roq javobsiz va azobsiz kiradi. Ammo siz bilan birga kishilar ozchilik" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Vallazi nafsi biyadihi la ana huwa va innahum la ummati la akthara min 70,000 va 70,000. O'sha menman va o'sha ummat mening ummatimdir. Ular 70 ming va 70 mingdan ham ko'pdirlar" dedilar. Biz o'z kitobimizda sizning sifatingizni va tug'iladigan yeringizni topganmiz. Imom Ahmad o'zining musnadida Abu Sohir Uqaylidan, u bir badaviy kishidan ushbuni rivoyat qiladi. "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonalarida Madinaga mol olib keldim. Savdo sotig'imdan bo'shab, shu kishi bilan albatta uchrashib, uning so'zlarini eshitganim bo'lsin degan qarorga keldim. U zotni men Abu Bakr bilan Umarning o'rtasida ketayotganlarida topdim va orqalaridan ergashdim. Nihoyat ular bir yahudiy kishining oldiga borishdi. U Tavrotni odamlarga ko'rsatar va undan o'qir, o'zining o'lim to'shagida yotgan o'g'lini gapirar, uni eng yaxshi va eng chiroyli yigit deya o'ziga tasalli berardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga "Shu Tavrotni nozil qilgan zotga qasamki, ushbu kitobingda mening sifatim va tug'ilgan yerim haqida biror narsa topdingmi?" deb so'radilar. U boshini chayqab yo'q ishorasini qildi. Shunda uning o'g'li dedi: "Men Tavrotni nozil qilgan zotga qasam ichib aytamanki, biz ushbu kitobimizda sizning sifatingiz va tug'iladigan yeringiz haqida topganmiz" deb "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan Rasululloh" deya shahodat keltirdi. Rasululloh "Bu sizlarning birodaringiz bo'ldi. Uni janozasini yahudiylarning o'rniga sizlar ado etinglar" dedilar. So'ng uni kafanlab janoza namozi o'qidilar. Bani Nazirning ikki sayyidi. Ahli kitoblarning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni xuddi o'z farzandlari tanigandek tanishgani, ammo ochiq dalillar va yaqqol alomatlardan ko'z yumib, u zotning payg'ambarliklarini inkor etganliklari haqidagi hayratli hikoyalardan biri Banu Nazirning ikki sayyidi haqidagi xabardir. Ular Huyay ibn Axtab va uning akasi Abu Yosirdir. Bizga bu xabarni mu'minlar onasi Safiya Huyay ibn Axtab qizi islomga kirganidan keyin rivoyat qilgan. Siyrat kitoblarida mu'minlar onasi Safiya Huyay ibn Axtab qizi bunday deydi: "Men otamga va amakim Abu Yosirga juda suyukli farzand edim. Ular menga ro'para kelishsa, qo'llarida bola bo'lsa ham uni qo'yib meni olishar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelib, Amr ibn Avf qabilasidagi Quboga tushganlaridan so'ng otam Huyay ibn Axtab va amakim Abu Yosir tuni bilan uyga kelishmadi. Hatto kunduz o'tib quyosh botganda kelishdi. Men har galgidek oldilariga xursand bo'lib chopib bordim. Biroq Allohga qasamki, ikkalasi menga qarab ham qo'yishmadi. Juda g'amga botishgandi. Men ularning gaplarini eshitdim. Amakim so'radi: "Bu o'sha odammi?" Otam: "Allohga qasamki, ha o'sha" dedilar. Amakim: "Sen uni taniysanmi? Aminmisan o'shaligiga?" deb so'radi. Otam: "Ha, aminman" deb javob berdilar. Amakim esa: "Unga nisbatan ichingda nima bor?" "Allohga qasamki, adovat." Najron nasroniylari va dunyoga muhabbat.
Dunyoga muhabbat va amalparastlik sababli haq o'rniga zalolat yo'lini tutganlar haqidagi xabarlardan yana bir voqea Najron delegatsiyasining Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan munosabatidadir. Ular ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarliklarini bilishgan, risolasini tan olishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga maktub yuborib, islomga da'vat qildilar. Ularning episkopi maktubni o'qib qo'rqib titrab ketdi. Keyin Najron orasidagi fikr ahlini chaqirdi va maktub bilan tanishtirib, ulardan maslahat so'radi. Natijada hammalarining fikri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga delegatsiya yuborishga to'xtadi. 60 ta otliqdan iborat delegatsiyadan 14 tasi zodagonlardan bo'ldi. Ularga 3 kishini rahbar qilishdi. Delegatsiya noibi, sayyidi va imom yepiskopi. Noibning ismi Abdulmasih bo'lib, Najronning ishonchli, fikrli, uning fikrisiz hech qanday qaror qabul qilinmaydigan maslahatchisi edi. Delegatsiya sayyidi ularning olimi, safar va jamoaning rahbari bo'ldi. 3-rahbar Abu Bakr ibn Voilning akasi Abu Horisa ibn Alqamadir. U delegatsiyaning eng katta yepiskopi va rohibi, imomi va mufakkiri bo'ldi. Bu Abu Horisa Najronda sharaf topib, ularning dini bo'yicha yaxshi ilm oldi. Rumliklarning nasroniy podshohlari Abu Horisani hurmat qilib, qabul qilishdi va unga cherkovlar qurib berishdi. Ularning dinlari bo'yicha olib borgan o'z izlanishlarini ularga taqdim qilish bilan ko'p izzat ikromlariga sazovor bo'ldi. Delegatsiya Najrondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzuriga yo'lga tushdi. Abu Horisa Madina tomon o'z hachiriga minib yo'lga tushdi. Yonida akasi Karaz ibn Alqama yo'ldosh bo'lib borardi. Shu payt Abu Horisaning hachiri qoqilib tushgandi, akasi anavi badbaxtni deb bo'ldi dedi va bu gapi bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nazarda tutgan edi. Shunda Abu Horisa o'zing badbaxtsan dedi. Nega unday deyapsan, uka? Dedi akasi. Allohga qasamki, u biz kutayotgan payg'ambardir dedi ukasi. Karaz unga buni bilar ekansan, nega unga ergashmayapsan dedi. Abu Horisa bunday dedi. Bu qavm bizga nima qildi? Bizni ulug'lab, e'zozlab, o'zlariga maslahatchi qilmadimi? Men bunga teskari ish qilamanmi endi? Agar bu payg'ambarga ergashadigan bo'lsam, meni ko'rib turganing hamma mansabdan mahrum qilishadi. Ammo uning akasi Karaz ibn Alqama ichida islomni yashirdi va keyinroq musulmon bo'ldi. Najron delegatsiyasi va la'natlash. Najron nasroniylarining hayratli, g'alati qilmishlari shundangina iborat emas. Ibn Ishoq aytadi. Najron nasroniylari delegatsiyasi Madinaga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga borganda, ul zot masjidda asr namozi o'qir edilar. Ular masjidga kirishdi. Egnilarida rohiblar kiyimi, qalpoq va choponi bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ashablaridan biri biz ulardan keyin ular kabi kiyingan delegat ko'rmadik dedi. O'shanda delegatlarning namoz vaqti bo'lib qolgandi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlarida namoz o'qishga kirishdi. Rasululloh qo'yib bering, mashriqqa qarab namozlarini o'qib olsin dedilar. Keyin delegatlar bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rtasida muloqot boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni islomga da'vat qildilar va islom haqida hujjat dalillar keltirdilar, hamma shubhalarini ketkazdilar. Rasululloh ikki rohib bilan gaplashar ekanlar, ularga ikkalangiz islomni qabul qiling dedilar. Ular biz islomni qabul qilganmiz deyishdi. Rasululloh sizlar islomga kirmagansiz, unga kiringlar dedilar. Yo'q, biz sizdan oldin islomga kirganmiz deyishdi. Shunda Rasululloh bunday dedilar. Yolg'on gapiryapsizlar. Allohning o'g'li bor degan gapingiz, xochga cho'qinishingiz va cho'chqa go'shtini yeyishingiz musulmon bo'lishingizdan to'smoqda. Ikkisi uning otasi kim deb so'rashdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jim bo'ldilar va javob bermadilar. Shunda Alloh taolo Ali Imron surasining 80 dan ortiq oyatini ularning mana shu gaplari va ishlarining teskariligi haqida nozil qildi. Shunday qilib, Alloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xabar qilib, ular o'rtasini ajrim qildi. Agar bunga unamasalar, har ikki tomon ham yolg'onchilarga Allohning la'nati bo'lsin deb qasam ichishni buyurdi. Shunda ular: "Ey Abul Qosim, bu ishni o'zimiz o'rganib chiqishimizga qo'yib bering. Keyin oldingizga kelib, bu chaqirig'ingizga qanday javob qilishimizni aytamiz" deyishdi va ul zotning oldidan ketishdi. Keyin noiblari bilan xoli o'tirib gaplashishdi. Fikr sohibi bo'lgan noibdan: "Ey Abul Masih, bunga nima deysan?" deb so'rashdi. Noib bunday dedi: "Ey nasroniylar jamoasi, Muhammadning yuborilgan payg'ambar ekanini bildingiz.
Sizga sohibingiz Iso haqida ajrim qilindi. Bilasizki, bir qavm biror payg'ambar bilan la'natlashishga borsa, ularning kattalari qolgan, kichiklari o'smagan. Agar payg'ambar bilan la'natlashadigan bo'lsangiz, ildizingiz bilan halok bo'lasiz. Agar diningizga sodiq bo'lish hamda sohibingiz, ya'ni payg'ambaringiz haqida o'zingiz aytgan so'zga rioya qilishdan boshqa narsani rad etsangizlar, u kishi bilan xayrlashib, so'ng yurtingizga jo'nab ketinglar. Ular Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib shunday deyishdi: Ey Abul Qosim, biz siz bilan la'natlashmaslikni, sizni diningizda qoldirib, o'zimiz dinimizga qaytishni maqsadga muvofiq deb hisobladik.